Assalomu alaykum, o'zimni hurmatli vatandoshlarim, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. O'rtoq, sovuq anchalar bo'lyapti, sovuq kuchli bo'lyapti. Qor yoqqan yerlar muzlama. Birinchi o'rinda Andijon boshlanadi, nafaqat Andijonga, Farg'ona, Namanganga borishlar, yo'llarda ehtiyot bo'laversizlar. Endi ko'cha tomonlarga, xudoga shukr, mana tozalikka javob beradigan mas'ul shaxslar mas'uliyatini his qilib, ko'chalarni tozalatib, qorlarni kuratib qo'yadi. Lekin bozorlarda o'rtoqlar hali ham qor bor. Shuning uchun ko'zim oldi ikkita aka yiqilib tushdi. Aka ehtiyot bo'ling dedim. Yerlar juda muzlama. Shuning uchun o'zlaringiz ehtiyot qilinglar, ehtiyot bo'lib yuringlar. O'rtoqlar 1200 puli borga variantga Damas 1 ko'rsatgan mana aka. 2500 puli borga Damas 2 ko'rsatgan mana o'rtoq. Va 4000 kam bor degan Damas 2larni ko'rsatgan mana. Iloji bor shakar, Damas 1dan ko'pchilik akalarimiz so'rayotganda Damas 1larni ko'proq qo'yganman. Ya'ni o'sha 10 minglik Damas bo'lgan bo'lsa, qolgan 12-15 mingdan Damas 2larni ko'rsatganman. Sizlardan bitta akalar iltimosimiz, kanalga albatta obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Va do'stlar, o'zimning ikkinchi kanalimni ham ochib qo'yganman. Ali Uz deb post ko'rsatib chiqadi hamda ushbu nimani videoni kommentariyasida ham qoldirib qo'yman. Albatta o'tib obuna bo'linglar. Sababi bu kanalda chiqmagan videoni u kanalda ko'rishingiz mumkin. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Sizlarga omad, ko'rgan vaqtlaringizga sog' bo'linglar aka. Biz xizmatdamiz. Sizlardan har doimgidek yumbura qasr like bosib qo'ysanglar, shuni o'zi kifoya. Sog' bo'linglar aka. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miroxstol 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zim oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Rejalik xildan ortiq dori-darmondan odam sog'ligi kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Oldi xolaslar, mashinalar. Assalomu alaykum, yetmay, yetmay. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Damlar Ardolar, xonadonlar yaxshimi? Eshiklar yaxshimi? Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voyga chashamasdan. Kuzingiz kerak ekan. Biroq kuzingiz sekin-sekin. Bo'lyaptimi? Namlarni olib chiqdingizmi? Yaxshi namlarni olib eshik. Bolalar ham yo'q vardi. Ha, xudoga shu yetkizdi mana. Suv yetdi. Nima qildinglar suv yetdi? Suv ham yondi. Yashang. Suv ham oldim xudoga. Tinch. Prezidentimizga rahmat. Yashang. Beryapti xudoga shukr. Savordi mana. Men dedi, sharoitga ochiq o'yin qilaman. Akalar, bismillohir rohmanir rohim. Ko'ringlarchi, legendarni Moskvich nomeri yo'mi bunaki? Arqosida hali model padeli dedi, bunasi 52. Moskvich 412. Akalar, 91-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, ko'ringlar, kraskasini ham polni deyapti. Kaltagi nima deb qo'y, aka buni? Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Javob. Oldi usitirlari uchun. Hamma yo'q, dog'lasa akalar, o'ziniki, mana ko'ryapsizlar, kaltagi yo'q ekan deyapti. Oldin qanaqa rang bo'lgan aka bu? Bu tush rangi. Bu tush rangi, o'rtoqlar, ko'rasizlar, xudo xolasa kaltagi yo'q, gazlar o'rnatilgan, benzin, gaz. Faqat gazga yuradi. Balon qismlar aka, mana sizlarga ko'rib turibsizlar, o, paroglari, kirlari. Qani bir salonlarini ko'raylik aka. Dokumentchi? Dokumenti akalar, mana linon poli qilingan, sidinglarni ko'rib turibsizlar. Qani bismillohir rohmanir rohim. Sizlarga Moskvich. Orqa tomon sidinglari, patologlarning ko'rinishi, to'shaklar solingan. Bo'laradi, rullar ham yengilgina shekilli, xudo xolasa. Yaxshi holati. Va akalar, mana orqa tomondan ko'rinishi, qani ko'raylikchi. O'rtoqlar, bemalol yurish turishga javob deyapti. Ukam pechkalargacha ishlaydi deyapti. Xo'p, mana sizlarga nechtali mana aka 80 tali yoki 65 tali? 65 taliga qismlar bilan akalar, mana sizlarga pol qismlar, akalarimiz choq qismlar bilan bo'lganlarga. Narxi nech pul deyapsiz buni? Narxini 1700 kam edi. 1700 kam bor. Variantchi? Yo'q, variantchi bo'lmaydi. Variantga bo'lmaydi. Bo'laveradi, bir yaxshi tik o'yin bor desa-chi. Barteriga. Yo'q, barteriga emas, bizga pul kerak. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 90li. Aha. 548. Aha. 18-35. Bo'laveradi aka. Uyargina yozib oling. Aha. Nechchida? 90li. Aha. 216. Aha. 28. Ha. 38. Bo'laveradi aka. Bozorlar bersin. Vatandoshlar, Damazlarga o'tib ketdik sirasi. 98-yil ishlab chiqarilgan avtomashina.
Ko'raverasizlar holatini. Endi kraskasini bularni bilasizlar. Ya polni desam bo'laveradi, kaltaga desam ukam kaltagi yo'q deyapti. Qor yo'q edi. Akalar kecha xabarlar bor. Hozir bozor mana sizlarga polni qor bo'lib yotibdi pollari, ya'ni yerlari. Avtomashina mana sizlarga oldinroq qismi. O'ng tomoniga bejizga o'tmadim, sababi hurmatli vatandoshlar, o'ng tomonda dvijeniya ko'p bo'ladi. Boyaga qanaqa uni zigzaglari? Motorda rasxod, xadavoy, korobka. Hamma yo'q yaxshi. Hamma yo'q yaxshi. Chiqib shu joylari o'rtoqlar, linonim qilingan, porx tashlangan, aha. Torpeda qayerdagi mashina? Izboskandik. Izboskan. Dokumentchi aka? Dokument o'zlar nomingizlarda. Liboyga bitaveradi. Aha. Yaxshi, benzinga yurmaydi. Benzinga yurmaydi. Agar o'zlari minib yurgan mashina benzinga yurmaydi, bexijolat telefon qilaverasizlar. Pechkalar ishlaydi aka. Linonim qilingan, mana sizlarga ichki salonlarning ko'rinishi o'rtoqlar. Yaxshi, saharlabdan kelganmiz akalar, ancha-muncha avtomashinaning salonining ichi ko'rinmay qolishi mumkin. Xudo xohlasa, keyingi videolarimiz akalar yop-yorug' bo'ladi. Aybga buyurmaysizlar. Aka, mashinada shu turishda kamchilik qayerida bor? Kamchiligi yo'q hozir. Yo'q, minishga tayyor. Mustovoz bor dedingizmi? Yo'q, umuman ularda bo'lmaydi ham. Yo'q? Mustu bo'lmish qilib. Bora? Ovozi yo'q. Yo'q. Yo'q, yo'q. Agar muslarda ham ovoz yo'q ekan jonim deyapti, bexijolat telefon qilaverasizlar. Mana avtomashinani orqa tomondan ko'rinish xavotlari. Endi orqa tomonda avtomashina akalar mendan ham ko'rdi. 98-yil bo'lgan uchun ancha-muncha kuzov teshlar bor. Nafaqat orqa tomonda, balki oldi tomonlarida ham bor. Shuni ham hisobga olib qo'yasizlar bir qator. Poli. Orqa ochilmaydimi? Aka? Qani bitta ko'raylik orqani. Pollarini so'ragan birodarlarimizga hozir ko'rsataman akalar. Qani? Nima gap, nima so'z pollarida? Xo'p, hurmatli akalar, balon pol qismlari, orqa shumka choklari va bu tomon ko'rinishi pol qismlari. Va avtomashinani do'stlar, mana bunaqa stoykalarini ham ko'rsatadiganlarga stoyka holatlari bo'laveradi. Va ichki salon, stoyka, pataloglar, pol qismlari. Narxi necha pul deyapsiz aka buni? 2800 kam. Qancha? 2800 kam bor deyapsiz. Variantga beramizmi aka? Xohlasa agar. Necha puli borga? 1000 puli borga chiqqan variantga aka. Bir ming ikki yuzga maslahat qilamiz aka. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 920. Aha. 847. 48-47. Naqd ikkini pastga yetkazib berasiz, xudo xolasa. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Vatandoshlar, aloqaga chiqaverasizlar, kelishgan holatda gaplashamiz. Mana sizlarga 1200 puli borga variantga konkretni topib qo'ydim. Do'stlar, navbatdagi soppoqdan Damas 1 2001-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, ko'raverasizlar. Balonlarimiz 12 balon, rangi oppoq, kraskasi aka. 7 beta petnosi bor. Kaltagidan gapiring. Kaltagi yo'q. Oldi orqa pechati? Javob tekshirtirib olaveradi. Xudo xolasa oldi orqa pechat, javob tekshirtirib olaverasizlar. Va avtomashinaning ichki salonlari, linonim qilingan, polk tashlangan, sidiniya chexol, chiqib shu joylarining ko'rinish holatlari hamda birodarlar, mana bunaqa stoyka holatlarini kanaga. Va do'stlar, eshiklari, torpedadan ustki qismlar, orqa tomon sidiniya chexollar, pataloglar, stoykalarimiz, zapshipkalarimiz mana. Verxni barlarni ko'rib turibsizlar. Aka, motorda rasxod, xadavoy, korobka. Motor kecha qilindi. Aha. 20 nech nech pulga bitdi endi motor? Motor ko'rmadim. Badagan emas burdiki? Galopga ham bosdi. Noldan qilsizlar-da, ha? Bo'laveradi. Ko'rtoqlar, sinaqda o'p qopdi mashina, bexijolat. Telefon qilaverasizlar, mana sizlarga chiqib shu joylar. Mostovozchi bo'y aka? Ozgina bor. Ozgina bor. Bo'laveradi. Hamda orqa tomon sidinchi xol, pataloglari yaxshi, benzinga yurmaydi. Benzinga ham yuradi. Do'stlar, benzinga ham yuradi, gazlari ham bor. Nima deysiz? Korobka yangi koreyski bosilibdi, do'stlar. Salon ichki ko'rinishlari akalar, stoykalar, avshipkalari, patrol qismlari hamda avtomashinaning mana bunaqa pol qismlarini ko'rishlari mumkin. Va vatandoshlar, mana sizlarga pollari, va bu tomondan ko'rinish pollari, chap qismlarining mana sizlarga ko'rinishi. Va akalar, mana stoykalarining ko'rinishi, chap tomon stoyka, bu tomon holatlari hamda muhod ko'rinishi stoykalari. Narxini necha pul deyapsizlar endi buni? 3500 akalar, kamini qilib beramiz. Bering variantga shuni aka. 1000 puli borga bering variantga. O'zimiz anjaylarga. Faqat naqdga. Barter yo'llari chi? Yo'q. Faqat naqd. Qanaqa mashina bo'lsiz? Damas'ikimi? Yangiroq. Yangisidan. Bo'laveradi aka. Uchta pasta yetkazib berasizmi? Uchta sanayman desam. Oqshom qani necha pul qildi endi? Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 524. Aha. 2071.
Bo'lavorat. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka, bu yut. Akalar, Damas 1 top tozasida minaman deganlarga 2005-yil ishlab chiqarilgan avtomashina ko'raverasizlar holatini. Hop, aka yurgani nima deb qo'yay buni? 411 ming yurgan aka. Aha. Mashina nima kamchilik bor? Motor, rasxod, xadavoy, korrupsiya. Motorchilikda umuman ovoz yo'q. Umuman ovoz yo'q. Bo'lavorat. Benzingachi benzinga. Benzinga kelar, yuradi, gazlar o'rnatilgan ichki salonlarimiz. Linonim, chexol, barlar akalar, tapidan ustki qismlari, avtomashina orqa tomon sideniyalari, stoykavshirka patologlari hamda akalar mana sizlarga pol qismlari. Va ko'pkarimiz aytadi, mana buni o'qilgan choklarini ko'rsatadi. Aka, dokument qanaqa bitadi? O'zlarim nomida behijolat aka, mana. Avtoshkalar o'rtoq, bunga qaraganda ancha-muncha Damas 2 dan ham yaxshi ekan. Demoqchi bo'lganim, o'shani holati yaxshi. Mana sizlarga holati. Qayerdagi mashina aka? Chinobot. Chinobotning mashinasi ekan o'rtoq. Bir qo'l akam minilgan demoqchi. Mana sizlarga patologlari yaxshigina. Xo'p, avtomashina ham hozirlarga orqa tomonda ko'rsataman aka. Hamda pol qismlarini. O'rtoqlar, qor hamma joyda sirg'anchiq yurib bo'lmayapti. Hoppa. Zapas baloni ham bor ekan kelar ko'ringlar. Va necha? Pollarini shunga. Ha, bu tomchi ko'rinishi yaxshi choq qismlari. Betnor yuxtovkas chaki? Betno ham yo'q, rixtovka ham yo'q. Narxini nech pul deyapsizlar? 5 ming deyapsiz. Variantga beraylik. Faqat naqdda. Boshinga barcha qilsak chaki? Yo'q. Bo'lmaydi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 855 3300. Aka, boshini og'ay, qo'shni qildi mana. Aka, kreditni berishi. Bo'ladi. Do'stlar, telefon qilaverasizlar, narxini aytdi va nech pulga berilmaganini aytdi, shunga qarab telefon qilinglar akalar. Iltimos, faqat oladiganlar O'zbekiston vaqtini hisobga olgan holatda telefon qilinglar. Bozorlar bersin aka. Do'stlar, ko'ringlar sizlarga. Yili necha aka buni? 2009-yil ishlab chiqarilgan Damas 2 Maloshin svetda 12 balonlari bilan. Xo'p, aka yurgani kraskasi? Kraska unaqa udari yo'q, yengil. Udari yo'q, yengil bor bu yerda. Xo'p bo'ladi. Bir qo'lli mashina. Ha, do'stlar, mana sizlarga ichki salonlar. Linonim qilingan, bu tomon ko'rinish eshiklari, balonlarimiz 12, sizning chexol, barlar akalar, mana bu tomonda 658 ming yurgan, tarpidan ustki qismlari, orqa tomon sideniya, stoykalarining holati. Pulini ham kelishtirib beraman deyapti. Aka, qanaqa bu motorda rasxod, xadavoy, korobka, most? Motorda 2 ming yo'yganimiz. Ha. Bo'laveradi. Mana aka, ko'raverasizlar, stoyka holatlari va avtomashinaning ichki salon avtoshubkalari holati, ya'ni himoya ko'rsinlar. Xo'p, akalar, gazlar o'rnatilgan. Mana sizlarga pol qismining ko'rinishlari. Aha. Xo'p, bu tomondan ko'rinishi. Bo'laveradi aka. Narxi necha pul deyapsiz buni? 1.5 ming beramiz naqd bo'lsa. Aha. Nasiyo, sizga nechta pul puli borga? 3000 bo'lsa, o'zim kelishib ko'raman. Agar 3000 puli borga, akani o'zi bilan bemalol variant yo'llarini gaplashish imkoniyatiga egasizlar va naqdga ham kelishilgan holatda. 2000 bo'lsa, bankga beraveramiz. Bank o'zingizlar bilasizlar agar 12 viloyatga bo'ladi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 94-lik. 437. 37. 37. 02 qarag'i. Bo'laveradi aka. Bozoringiz bersin. 663 ming yurgan, 2007-yil ishlab chiqarilgan akalar. Damas 2 mana sizlarga. Xo'p, kraskasini ukam deyapti. Shu mashinani o'rta eshigida bor xolos. Qolgan joyi xudo xolasa yaxshi deyapti. Endi avtomashina mana sizlarga bu tomon ko'rinish holatlari o'rtoqlar ancha-muncha kuzovida ishi bor ekan va u orqa tomonida, bu tomonida hozir ko'rsataman iloji bor aka. Xo'p, hani ko'raylikchi. Aka, dokument qanaqa buni? Bitoradar bo'yiga. Behijolat. Ichki salonlar, motor rasxod, xadavoy, korobka, mostovoz. Mostovoz. Benzin yurmaydi. Yo'q. Xadavoylar yaxshimi? Xadavoylar. Do'stlar, ko'ryapsizlar, xadavoylari zo'r va avtomashinaning holati. Ko'rlar, tarpidan ustki qismlari, kojinli chexol, ya'ni kojinli orqa tomon chexollar, kojinli barlar, kojinli stoykalar, ko'ryapsizlar, avtoshubkalar va patologlarning holati. Hamda do'stlar, mana sizlarga salonlar va shopa tomonni chiqib tushish joylari holatlari. Yaxshi. Va ko'pakalarimiz so'ragandek o'rtoqlar, eshiklarining avtoshubkalari ko'rinishlari, Kenwood mana kolonkalar. Hamda mana bunaqa joylari, pastki qismlari, paroglari kiradi. Pulini ham kelishtirib beraman demoqda. Ichki salonlarimiz linonim qilingan,
Sizin aramanın patologları, hamda doktorlar bana bunu en çok açılıp yapıladığın eşlik. Yani 10 tamamını korsatmak istedim. Yaşşı, kayırdı kakem o şunu? Biz bozken. Dostlar, 65 talik demir yeten gaz balonlar. 90 talik mi? Oho, kaç yürü yapsın ki? 150 kilometre. Dostlar, 350 kilometre. 350 kilometre, 90 talik gaz balonlarla. Görür aslan. Hani hakikaten görünüş kolu tarafta maşinanın pol kısımlarını. Mana aka pol qismini ko'ringlar. Pollari, choklari va mana buni joylari ko'raverasizlar. Narxi nech pul deyapsiz aka buni? 4000 deb aytaman bor. Variantga beramizmi? Yo'q. Yo'q. Boshqaga barter yo'llari-chi? Yo'q. Yo'q. Do'stlar, pulini 4000 kami bor deyapti. Ko'ringlar. Bir naqdga bitsa kerak yoki bir 32-33 larga ishtirsang yaman deganga? Bitta bor, 30.5 larga bergan odamga beramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 94. Aha. 254. Aha. 82.4. Bozoringiz bersin akam. Haligacha biror mingini ajdanga qilib bering biror oyga deganga. Faqat naqd. Aka, faqat naqdga telefon qilsam ukam demoqda. Balonlarini ham bir ko'rsatib qo'yaman. Balonlari ham uje kelib qopti orqa tomonlari holati. Telefon qilinglar akalar. 2010-yil ishlab chiqarilgan akalar. Kraskasi qanaqa aka? Kapalagida bor xolos, kraskasi va yurgan ukam aniq emas demoqda akamiz. Avtomashinaning holati mana sizlarga yon tomondan ko'rinishar ekan. Pulini ham kelishtirib beraman, bexijolat demoqda. Xo'p, yaxshi. Balonlarimiz akalar deganlarga balon qismlari akalar mana. Balonlarni ko'rish ichki holat, barokka. Bo'ldi aka, hozir o'tami. Va avtomashinaning ichki salonlari akalar. Linonim qilingan, polik tashlangan. Dokument qanaqa bitadi aka? Bu to'g'ri. Boshida nima kamchilik bor? Motor, xadavoy, korobka, ovoz mosti. Mosti ozroq ovoz bor. Korobka yaxshi. Motorda chicha rasxod endi boshlanib qoldi. Motorlarda jinday rasxod boshlanib qoldi. Bo'laveradi aka. Xo'p aka, eshiklarimiz, kojinni yopishibdilar, torpedaning ko'p qismlari mana sizlarga. Dokumentlar bexijolat deyapti. Va avtomashinani ko'rib turibsizlar. Benzinga chaka benzinga. Benzin yuradi aka. Gazlari bor, 65 talik. Hamda avtomashina mana stokalar, sizning chexollari ham yaxshigina, ichki salonlar, patologlari va do'stlar mana bunaqa diodlari ham bor ekan. Verxniy barokalar, pioner kolonkalar, bu tomon ko'rinishi dollarni yashirib qo'yasizlar. Xo'p, qani orqa tomon polini degan akalarimizga balonlari mana akalar. Xo'p, yurish ancha qiyin bo'lib qopti, yomg'ir, qor yog'ib, muzlab o'rtoqlar. Ancha-muncha aybga buyurmaysizlar endi. Aka, orqa qulfi? Orqa qulf ekan. Ehtiyot bo'lib yuring, u muzlab qopti qor. Ha aka. Mubodo bozor kelsanglar, o'rtoqlar, siz ham ehtiyot bo'linglar, tamom, don tanisanglar. Va sizlar ko'rinishi, salonning ichki ko'rinishi, patologlar, pol qismlari. Pol qismlari aka mana sizlarga. Aha. Shumka, pollari shumka, hamda ukam stoykalarini deganlarga, stoyka holatlari. Ko'rib o'zlar baho beringlar aka. Narxini nech pul deyapsiz akam? 38 kam. Variant yo'llari chi? Hozirgina salomatlashib chiqdilar. Variant yo'llari chi? Bor. Bank beramiz. Bank beramizmi? Aka, salomlik, chachmaysizmi? Do'stlar, bemalol telefon qila berasizlar. Eshitdilar, pulini kamini qilib beraman ukam demoqda. Telefon nomeringizni aytib qo'ying akam. Assalomu alaykum aka, charchamaysizmi? Standlarda olib chiqdingizmi? 166 57li. Aha. 80-80. Aka, turdi pasta bitdan ishlatsa bo'ladi. Bitmaydi. Parterni nima deb qo'y? Parterdan bo'laveradi. Yangi odamlarning berishsa, bo'lsa, almashtirib, birlar damas birlar almashtirib beramiz. Haliga biror 1000 ga yetmayroq turibdi. Bir oy 20 kun deb beringsa. Bir oy nasib qilsa olamaymiz. Bo'laveradi aka. Bozoringiz bersin. Bank chiqarib beraveramiz. Do'stlar, bank chiqarib beraveramiz. Ajdaniyasini ukam o'sha kelishilgan summaga qo'yib beraveramiz deyapdi. Va barter yo'llari ham bo'laveradi damas birlar bo'lsa. Sog' bo'ling aka. Do'stlar, nasiyaga so'ragan bratlarga mana sizlarga holati. Hozirgina nargisini ko'rsatdim. Mana yana bittasi kelib qoldi. Kelgan qasratib ko'ramiz. 2009-yil ishlab chiqarilgan, kraskasini bu yerda bor tekshirtirib oladi ukam deyapti. Ko'ryapsizlar mana. Shu nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. 94437-0242 nasiyaga savdobar. Xo'p, aka, assalomu alaykum. Damlarni olib keldingiz. Bizniki aka bo'lyaptimi? Balonlarni ko'ryapsizlar, o'rtoq 13 balon kalpalarini. Ichki salonlarimiz, linonim qilingan, poligon tasha olamiz. Chiqib tushish joylarining ko'rinish holatlari hamda avtomashinaning stoykalarining ko'rinishi. Va do'stlar, eshiklarimiz afshibdilar, ko'rinishli, torpeda va akalar ko'ryapsizlar. Ichki tomon stoyka afshib ko'patalar. Aka, qanaqa buni? Yurishi, turishi, motor, xadavoy, korobka, mostovozchi. Mosta 80 endi boshlanyapti.
Motor qo'yilgan 15 ming yurdi motordan. Benzinchi benzin. Benzinni endi ko'ramiz. Ko'ramiz, gaplashamiz o'rtoq. Bo'laveradi. Va hurmatli vatandoshlar, mana sizlarga o'rta eshiklarning ko'rinishlari, o'rta eshik holatlari, stoykalar. Yonomlar qilingan, ichki salon, patologlarining ko'rinishlari, hadovlar ukam qilingan demoqda. Va avtomashina bu tomondan ko'rinishi. Temir metal 65 talik, orqa tomon ko'rinishlari, eshiklari, ya'ni o'sha kapot qismlari do'stlar. Mana sizinga chexol, stoyka, shipka, patolog hamda bu tomondan ko'rinishlar aka. Ko'rilyapti. Ukam pollarini deganlarga, pol qismlari mana bu tomondan ko'rinishi hamda o'rtalar o'ng tomon choklari. Hop, do'stlar, narx o'sha gap. Variant yo'llariga ham gaplashamiz, naqd yo'llariga ham gaplashamiz. Bemol telefon qilaverasizlar aka. Bu aka. Bola o'chi, motor qilingan, 15 ming kilometr yurgan. Balon yangi tutdi. Hadovlar zo'r mo'm. Hadovlar zo'r. Naqdga necha pul deysiz buni? Bu ham 4.5 million. Bu ham 4.5. O'zi 400 dollar pul urib qo'yapti. 200 dollar motor, 200 dollar balon. 400 dollarmi? Endi bu 3800 ning mashina emasmi? Mana aka, telefon qilaverasizlar. 437-0242. Aloqaga chiqinglar. Mana aka, ikkalasiga. Sog' bo'ling akam. Aka, 2011 yil ishlab chiqarilgan, mana sizlarga Damas 2. Oppoqdan 13 yumshoq balonlari bilan. Aka, qanaqa buni kraskasi yurgani? Charchamasizmi aka? Krilo'da bor, eshikda bor. Aha. Petrol bor, xolos, udari yo'q. Udari yo'q. Yurganichi? Yurgan 221 ming. 221 ming yurgan. Balonlarimiz aytgandek 13 yumshoq balonlarning ko'rinishlari. Dokument aka, o'tkazib olish. Aytgani bo'laveradi. Do'stlar, dokumentlarimiz aytgan bo'laveradi. Linonim qilingan, polik tashlangan. Mana sizlarga chiqib tushish joylarining ko'rinish holatlari, sizning chexollar va stoykalarimiz. Va eshiklarini ko'rib turibsizlar o'rtoqlar. Tarkibidan o'zga qismlari, orqa tomon sizning chexol, patologlari, stoyka, shipka holatlari va vatandoshlar ko'ryapsizlar mana sizlarga. 221 ming yurgan. Motorda rasxod, qadavoy, korobka, mosta ovoz aka. Sentr zamoni o'rnatilgan. Sentr zamoni o'rnatilgan. Benzin yurmaydi lekin. Yo, yursa bilmadim. Qarasi kerak, kabellarni uzib ketayotgandi. Qayerdagi aka mashina? Asaka Niyoz Botir. Asaka Niyoz Botir aka, ko'rasizlar, ichki salonlarini, patologlarini. Xo'p, ancha-muncha salonlar qorong'i bo'lib qolyapti, yana bir aytaman o'rtoqlar. Hali unchalik yorug' tushmadi shuni hisobiga. 65 talik temir metan gaz balonlar va avtomashinaning bu tomondan ko'rinishlari. Sizning chexollarimiz, ikki tomon stoyka, shipka, patologlar, verxni ballarni ham ko'ryapsizlar, ko'rinishi turibdi. Va mana sizlarga pol qismining ko'rinishlari. Hamda avtomashinaning bu tomondan ko'rinish holatlari, ya'ni stoykalari. Ko'rilgan holatning choklari va bu tomon ko'rinish pol qismlari, bu tomon ko'rinish choklari hamda bu tomonlarni ko'raverasizlar. Narxini necha pul deyapsiz aka? Narxini 5 mingdan tushib keladi deyapsiz. Variantga bering shuni. Variantga bering. Bilmaysizmi? Naqd sanaga bir bitami aka 41 larga, shitir sanaga. Yo'q, olsotlarga 45 ga bermadim. Voy. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. Do'stlar, 45 qilishibdi, berilmabdi. Aka, arzonning yo'llarichi, biroq mincha pulim yetmayotroq turibdi ekan, qo'y bering degan. 5-10 kunga bo'laveradi. 88 deb. Aha. 332 22 88. Do'stlar, telefon qilaverasizlar. 4500 g'ikan bermadim demoqda. Barterichi barter aka? Bo'laveradi. Bozoringiz bersin ekan. Do'stlar, yangisidan uka xonim ko'rsatganlarga mana sizlarga 2020 yil ishlab chiqarilgan avtomashina Damas 2 oppoqdan. Balonlarimiz aka 13 yumshoq balon, kalpaklar ham uzi qorasidan va aka? Ha, bo'lar. Zo'rasar aka, mana. Balonlarni ko'rinishi. Kraskasi toza. Toza. Betni o'rib to'sgachi. Orqada ozgina kichik chizilgan mi? Qani qayerda aka? Do'stlar, mana mashetada ekan. Bo'laveradi. O'rtoqlar, eshitdinglar, mashetani so'xchakka akamiz jinni urib olibdi. Va avtomashina ras orqasiga o'tib qoldik. Bir ko'rsatib qo'y, orqa pollarini aka. Bilmaydi, mana sizlarga linonim qilingan. Agar pastda mana buni shunkalari ko'rinib turibsizlar va pol qismining ko'rinishi hamda avtomashinaning stoyka holatlarini ko'raverasizlar. Ichki stoyka, shipka, patologlari hamda bu tomondan ko'rinishi stoyka holatlari. Pulini ham ukam kelishtirib beraman demoqda. O'rtoqlar, gaz balonlari 65 talik temir metan benzinga yuradi. Mashina texnik holat qanaqa aka? Idealmi? Kamchiligi yo'qmi? Agar yil yangi, xudo xolasa hamma yo'g'i joy-joyda, hech qanday kamchiliklar yo'q. Ideal darajada. Ko'raverasizlar avtomashinaning holatini. Va do'stlar, ichki patologlari va bu tomondan ko'ringlar holatini. Xo'p, necha pul deyapsiz aka narxini? 1.5 million.
Akalar 8500 kamini qilib beramiz. Variant qilib beramizmi? 5000 bo'lsa beraveramiz. 5-6000 bo'lsa muddat qanaqa? 6 oyga chiqib beraveramiz. Do'stlar, bank desangiz, bank xohlasangiz variant telefon qila berasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 83. 83ning 258. Aha. 14006. To'xting? 33li edi. 33li 580 1006. Vatandoshlar, bemalol telefon qilaverasizlar. Variant bank, naqd, barter nima deb qo'yaki? Boshqaga almashtirsak bo'lmaydi. Bo'ldi, hisob o'ling aka. Aka, aloqaga chiqinglar. Xo'p aka. Hurmatli vatandoshlar, 389 ming yurgan 2013-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Akalar, ko'rlar, petnosi bor u yerda bu yerda yapti va mashinani tayyor banki bor so'raganlarga. Qani bitta balonlarini ham ko'rsatganlarga, balonlarimiz 13 yumshoq balon, Chevrolet kalpaklarini o'rtar, juda urf bo'lib qoldi shu kalpak ham, ichki paroglarimiz, kirlarimiz. Damas so'ragan birodarlarga linonim qilingan, polik tashlangan, chiqib tushuv joylar akar va afshuklarimiz kojinli. Avtomashina mana bunaqa stoykalari. Aka qayerda kiydi mashina? Motor, xadavoy, korobka. Go'zal hammasi. Mashina hozir shu turishda nima kamchilik bor ekan? Gaz quysa bo'ldi. Benzin yuradimi? Yuradi. Bo'ldi. O'sha paytda benzinga ham yuraverasi o'rtoq, benzinga ham yuraveradigan. Xudosi ukam, mashina umuman kamchiligi yo'q. Ana bo'lmasa. Xohlasa variantini ham gaplashaveramiz. Xohlasa bankdagilar ulab ketaman desanglar, o'zlar to'lab ketishga ham gaplashaveramiz demoqda. Xo'p aka, yop berib, yag'ini variantini ham qilib beraveraman deydi. Benim o telefon kılırlar. Orkaya flexler tartılırken o zahtıda benim yarım adıga tartılır, yarım kop getirirken. Ve keder bozarı kesirler, abi zaten ihtiyat buluyor. Bana bu ne kadar muzlar duruptu. Xoğup, arka tamamen görünüşü olanlar keder. Siz deyinler, stoker afşıp keder, bu tamamen görünüşü stoker haletler. Dur uğrar. Ve bu tamamen şöyle verasız la. Xoğup, yakşı. Hani? Hake. Bankini bitti görsen bula mı? Do'stlar, mana sizlarga banki. Fortuna? Yo'q, Vodita. Vodita taraqqiyot banki o'rtoq. Hozir sizlar boshlaysizlar, uje 9-chi, yo'qi 8-chi fevraldan ekan aka, yangi yopsizlar. 32 million bankda puli bor, shunda nechta pul deyapsizlar? 2.5 bersa bera olaman. $2500. Kamini qilib berasizmi? Ozgina. Ozgina kamini qilib beramiz aka, 32 million so'mni bankini to'lab beraverasa. Va muddatini ko'ryapsizlar. 8 yanvar 2024 yilgacha ekan. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 97. Aha. 980-1100. Hozir aytyapsiz, xohlasa bankini yopib beraman. O'z bilan variantni gaplashaveramiz, deyapsi. Unaqaga necha pul bo'lishi? Yo, unaqaga emas. Mas 2.5 bersa bankini olsa beraman. Xohlasa 5.5 ming bersa bankini yopib beraman. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Xo'p, sağ ol. Do'stlar, eshitdinglar, 2500 ozgina kam bor ekan, deyapdi. 32 million banki bor, yangi olingan. Mana avtomashinaning holatini ko'rasiz.